Otasan, 500 dollar berib tur. Topganimda qaytaraman. Ma. Rahmat. Alo. Alo, jon, pulingiz bo'lsa bering. Nechi pul? 1000. Bo'ldi, bo'ldi, hozir Paynetdan tashlab yuboraman. Xo'p. Xo'p. Rahmat. Seni yaxshi ko'raman, jonim. Manam. Pulim ham qolmadi. Alo. Asad? Ov. Pul berib tur. Yalang joydami? Pulni supura olayotganim yo'q-ku. Ha, yo'q. Bo'pti.